Mana bu uy juda ham chiroyli qilinibdi. Bu yerda odamlar ko'proq yig'ilishibdi. Mana restorangacha. Hamma aylanib yurganda bular yo'lga chiqib olov yoqib nimadir pishirishyapti. Hammaga salom. Mening ismim Asadbek. Amerika Qo'shma Shtatlarida o'qiyman. Jurnalistika sohasida. Bugun Yangi yil dekoratsiyasi bilan boyitilgan shaharga boramiz. Videoni boshrog'ida ko'rgan bo'lishingiz kerak. Hozir kech tushyapti. American Host Family bilan ko'rishishim kerak. Kun qorong'ilashyapti va manzara chiroyli bo'lishi kerak. Hozirgina xursand bo'lib turgandim. Chunki mana 5 daqiqa oldin meni jurnalistika fanimdan oxirgi baholarim chiqibdi va 100 dan 92 olganman. Bu degani ball oldim degani, ya'ni 5 baho sistemasini oldim degani. Buni anchadan beri hafta bo'yi kutayotgandim. Nima bo'ldi ekan deb turib, oxirgi ballim chiqishiga qarab turgandi hammasi. Va finally oxir-oqibat men ikkinchi kurs bo'ldim. Bundan boshqa kurslarim ham bor. Eng muhimi mana shu edi va bundan o'sha o'zim kutgan bahoni oldim. Endi men ham sophomorman, ikkinchi kurs. Xo'p, narsalarimni yig'ishtirib, endi ketamiz. Mana o'sha yo'lga chiqdim. Hozir sizlarga tashqarini ko'rsataman. Universitetni. Qor deb maqtanishim mumkin edi, lekin biz kontinentda joylashganmiz. Bizda deyarli qor yog'maydi, lekin 2023-yil qor yoqqan. Mana quyosh botyapti. Hozir biz yetib keldik. Mashinadan tushdik, hozir yetib keldik. Ovozim yaxshi eshitilyapti deb o'ylayman. Bu mashinani Ferrari. Birinchi ovqatlanamiz. Ovqatlanganimizdan keyin o'sha ko'chaga boradigan bo'ldik. Ramon. Hi there, are you listening to me? I'm about to go into the culinary dropout. I'm pretty interested by the culinary experience that I'll have. Back to you. Restorangacha. Bizni joylashtirishyapti. Bizda ovqatlarimiz keldi. Bu seafood, ya'ni shrimp. O'zbekchasi. Let me remember the name. Shrimpback. Shrimpback. No, it's not shrimpback. One eternity later. Krevetka. Menga bu joyni yoqqan eng dahshatli tarafi mana bu oshxonani ko'rib turishi. Oshpazlar ishlayapti va ularni ko'rib turibmiz. What the hell? What's wrong? Let me. I was close. Mana aytilgan axiri kichik shaharchaga yetib keldik. Bu yerda uylar dekoratsiya qilingan va odamlar ham juda ko'p edi. Men uylarga raqam qo'yib bordim. O'zingizga yoqqan dekoratsiyadagi uyni video oxirida kommentariyada yozib ketsangiz bo'ladi. Videoni oxirrog'ida o'zimga yoqqan uyni ham aytib ketganman. Bu yerda odamlar ko'proq yig'ilishibdi. Rasmga tushish uchun. O'zbekchalik bu juda ham chiroyli decoration qilibdi. Yana kamiki mana bunaqa joy bor. Kichkina bolachalar kelyapti degan Santa uchun, ya'ni Qorbobo uchun xat joylab ketishyapti. Eng qiziqlisi nima bilasizlar? Men yozib qo'yganim, mana bu hamma yozib turibdi. Mana bunisini o'qib beraman sizlarga. I am allergic to carrots deb yozibdi. Bu ya'ni burniga qarasanglar, nom esimdan chiqdi. Brokolini burniga ilib olgan. Endi sabzilarga allergiyam bor deb turib. Juda ham kreativ. Mana bu uy. Kiyimchilarning gapirishini. Mana bu uy ko'proq o'rgamchak to'riga o'xshab ketibdi. Bir daraxt bor, katta archa bor. Meni eng hayron qolayotgan jihati Pusonda asosan yoshi katta insonlar yashaydi va agar bu dekoratsiyalarni yoshi katta insonlar qilgan bo'lsa, ularga qoyil qolmasdan ilojimiz yo'q. Mana bu uyda
qor malikasini qilishdi. Ha. Nomi esimdan chiqdi buni. Qor malikasi emas edi buni. Topna bo'lganda ham mana chalib ko'ramiz. Yaha. Mana bu oilaga qarang. Bular hamma aylanib yurganda bular ko'chaga chiqib olov yoqib nimadir pishirishyapti yoki shunday gaplashib o'tirishibdi o'zlarining hayotida. Bizga o'xshaganlar esa yurib, ularni tomosha qilib o'tyapmiz. Arizonani yangi yili. Qarasangiz ko'p bunaqa bezatilgan kaktuslar va to'ng'izlar bor. Men bu saf masalani nimaligini bilmadim. Mana bu yerda kino qo'yib qo'yibdi, lekin bu shu amerikancha yangi yilga oid kino. Ular unga chiroyli bezatishibdi. Qaranglar, mana dragon turishini, ajdarhoni. Mana bu uy juda ham chiroyli qilinibdi. Balandliklarga ulab. Mana shu uy menga ko'proq yoqdi, hammasidan ham. Yana mana bu yoqlarda yana qo'shimcha dekorationlar bor. Mana bu o'zgachalikni qarang. So'nggi 14-uyga ham yetib keldik. O'zingizga yoqqan uyni izohlarda yozib qoldiring. Yangi yil 2025-yil uchun birinchi videoyim edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha menga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.